Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana juma kuni Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg avtobuslarimiz davlat tomonidan qo'yilgan Qo'yliq vodiy petagidan, aka ukalar, yo'lga chiqib ketmoqda. Mana, aka ukalar, juma kunda Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg, aka ukalar, aziz vatandoshlarimiz mana yo'lga chiqib ketmoqda. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz, aka ukalar, murojaat qilaverasizlar. Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg, aka ukalar, davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslar, aka ukalar. Mana vatandoshlarimiz yo'lga chiqib ketmoqda. Akalar, ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Qo'yliq vodiy petagidan, aka ukalar. Mana O'zbekiston nomerlarida, aka ukalar, ko'rib olinglar. Mana, akalar. Aziz vatandoshlar, murojaat qilaverasizlar, ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz faqat, aka ukalar. Mana aziz vatandoshlarimiz eson omon yetib olsin. Duoda bo'linglar, aka ukalar. Like, подписка qilishni esdan chiqarmanglar, aka ukalar.